Begona bo'lamini urushgan ko'chada. Ha, ikkita chiqishlar. Kepdi-da ishni meni tushunmaydi, o'zim olib boraman dedi. Yo'q, yo'q chingonda dedi. Sana qo'shdi. Itlar var Nodir aka. Devorga yopishib oldi. Onasi qo'manligimiz ustidan, sallarga nisbatan o'zingga nisbatan qilaman cho'ra. O'sha paytda yana politsiya zarab urib hushidan ketkizishdi. Yana ularni yana melisalar ham urdi hushidan ketkizib. Hokimiyatni vakili mana. Mana ustulashi. Mana Yo'q, o'zi tupatsiz uyda. Shunday qon edi. Men mana mashina tlardan suduraman, mana asfaltdagi ham turibdi, ona qon. Qaltaklab qon qusishga majbur qilishdi. Mashina kekirtayga kelib qo'lini tiqib olgan. Obumayapti. Mashinasini yana sindirishga majbur bo'ldik. Qondirasiz ko'ringda, men sestrani uyga qo'yib oldim. O'ziga keltirib bering, opa. O'ziga keltirib bering. Tog'ara qo'yib qo'yganmiz, o'sha tog'aranda nimalari ham bor. Deputat opa, sahizal ila sodan bo'lmaysan deb ukamga yana tashlashyapti. Zeynab opa, deputat. Bugun 19-chi kuni kechqurun 12 bir dor borish tiqishib bo'lgan. O'sha ahvolda hech kim yordam bermas. Ko'ringlar, doktorlar ham yordam qilishmadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan men Shuhrat Esanov. Farg'ona tumani Chimyon qishlog'idan bo'lgan murojaatga asosan mana hozirgi paytda Chimyon qishlog'idamiz. Bu joyda bitta onaxon bizga murojaat qildi. Onaxonning vajlariga ko'ra kambag'al hokimiyatga murojaat qilsa, hokimiyatni ayrim vakillarini, shopirlari kelib turib, maytda o'rganishni o'rniga uyimda o'g'limni ayovsiz kaltaklab hamda turmaga qamatib yorishga chur borishdi degan vajlarga biz o'rganish olib bormoqdamiz. Shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamiz. O'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Sababi inson huquqlaridan ustunroq qonun yo'qligini biz hammamiz bilamiz. O'zini davlat odamiman deb xalqni dardiga malham bo'lish o'rniga o'zidan davlat odamini yasab olgan mana bu deputatga xalqdan bir vakil, xalqning bolasi sifatida ikki og'iz gap. O'tirgan stolingiz ustiga yechgan eski kalishingizni qo'yib oling. Har ko'zingiz tushganda siz davlatni odami emas, mana shu oddiy xalq ishonib saylagan deputat, xalq vakili ekaningizni eslatsin sizga. Yana bir haqiqat bor. Davlat odami degani xalqqa xohlagan muomalasini qilsin degan vakolatni bermaydi. Siz ham shu xalqdan chiqqan odamsiz, oydan tushmagansiz. Bunaqa o'zingizdan osmon jismi yasab olmang. Farg'ona tumani Chimyon qishlog'i Qo'riq mahalla fuqarolar yig'ini Qo'riq ko'chasi 116 uyda yashayman. Uyim yonib ketgan, o'shani ta'mirlash uchun hokimiyatga, hokimning qabuliga chiqqan edim. Ikki haftadan keyin hokimni nima o'rganishgani keldi hokim tomonidan. Batki uyim o'rganishgani keldi. Uyim o'rganishgani kelib o'zimizni mahallamizda deputat Zaynabxon degan, ya'ni keldi billa. Yag'dan ikkita ayol, ikkita erkak keldi. Kelib deputatimiz aytdiki, biz sizlar biz hokimiyatga chiqishdi, uniga yordam bizga borsang bo'lmaydimi? Biz ham bultur 5 million pul, bitta televizor berganman dedi. U buman bermagan narsa, uni shuna deb aytdi. Shuna deb aytgan, aga men quruq tuhmat qilmanglar, uni bergan yo'qsizlar, o'shani bersalar men uyimni o'g'nab olmaymanmi? Hokimga chiqmasdi buni qilib dedi. Men shundan keyin o'g'lim uyotganida, yotgan joydan uyg'onib ketib, o'g'lim turib chiqib, to'palanga qattiq baqir chaqirga turib chiqib. O'g'lim ham chiqqanida hokimiyatga, uyiga yordam so'rab, ko'chada qolishganida. Yetdan ko'p vadal opa dedi, ko'p siz nima zapislaringiz turibdi, una ko'p yo'l nima gap, nima qilmanglar, gapirmanglar. Unaqa yolg'on nimani dedi. San bilan dedi, boshqachaga san erkak bo'l. Erkakmisan, onangni hokimiyatga chiqarasan. Onangni hokimiyatga chiqarmay, san erkak bo'lib uyingda mazza qilib, men sol bergan uyda o'tiribsanmi dedi. O'g'lim o'zi mehnat qila xotinim bilan ko'chada yurib mehnat qilib solgan, hozir ham qarzini uzgan yo'q o'g'lim. Shu bilan gap solish kel ko'chaga chiqqanda endi erkakchan nasoniyatiga tegadigan gap gapirdi. O'g'lim mashinani ko'taga qo'lim bilan bir mushladi. Bir mushlagandan keyin shopiri chiqib tushib o'g'limni urib ketdi. Shu nimada. Endi ajrati bo'lmadi. To'g'risi o'g'lim tayaga bosib olib
og'zini oq ko'pigiga g'injirdi. Burunlar singan, qovurg'alar singan. Hamma yo'g'i singan. Keyin 102-ga chiqishgan, nima bo'lganki, melisalar to'lib ketdi. Melisalar o'g'lim yana melisalar ham urdi, hushidan ketqizib. Endi uni to'g'risi nimaga olib bordi? Yashirincha iskoriylar keldi. Iskoriylarni ham qabul qilmadi, kirgizdirishmadi melisalar. O'zimiz hushidan ketgan ahvolda mashinada o'g'illiqcha yo'l bilan boshqa nimaga doktorga olib boruvdi. Ba'zan biz nimada yetib borganimizcha o'g'limni prokuraturadan olib ketishdi. Yatdan so'roq savol qilib, yaqa baqa qilamiz deyishdi. O'g'lingni qo'yib yuboramiz. Soat 12 birda kelinim bilan kichkina o'g'limni olib chiqib ketishdi. Ekspertizaga olib boramiz. Ekspertizadan o'tasizlar sizlar dedi. Ha, mana ham siz ham ketavering, xola, o'g'lingiz ham sozicha qog'oz qoldi yozib olib boraman. Men o'g'lim bilan ketaman deyich yo'l yurmadim. Boshqa yoqqa nima qilmadim. O'g'limni yozib bo'lgandan keyin tashqariga chiqdi. Hozir hozircha kutib turinglar dedi. Kecha kirganimiz nima reshetkasini oldida olib ketadigan kattandiq mashinasi keldi. Endi sizlar meni aldayapsizlar ekan dedim. Meni aldashib o'g'limni qo'lidan ketmay desam, o'g'limni qo'lidan qayirib olib chiqib olib ketishdi. Keyin men o'g'limni olib ketdim. O'zim o'sha yerda o'zimdan ketib qopman. Mana hozir mana qo'llarimni ko'rsalar ham bo'ladi. Uchastkalar 2 ta, 3 tasi bitta bo'lib urib qo'limni sudrash mashinaga tiqib kechasi 1-2 da uyga olib keltirishdi. Mana qo'llarim ko'karyapti mana. O'sha nimalar qilgani, melisalar qilgani prokuraturada. Hamma yo'g'im ko'karyapti. O'sha kelganimcha o'g'limni o'sha kuni olib borib tiqib qo'ygancha ko'rganim yo'q mana o'g'lim. Bugun 19-chi kuni kechqurun 12 birda olib borish tiqishib qo'ygan. O'sha ahvolda hech kim yordam bermadi. Iskoriylar, doktorlar ham yordam qilishmadi. Doktorga olib bordik Vardilga. Doktor ham kirgizi qaratishmasin o'sha yerda olib kirib ketishdi. Jabr ko'rgan o'g'lim endi epijitcha ichib o'sha sen yolg'on gapirma. Yolg'on gapirma degan kishi yana deputat tarqasidan chiqdi butun illa. O'g'lim ham endi o'shanda endi urganda qo'l qaytargan bo'lishi mumkin. U ham qo'l qaytardi. Endi birinchi o'sha bola boshladi urushdi. O'g'lim urushdi. Boshlagandan keyin o'g'lim ham endi urgan bo'lsa, umr sizlarga ikkita kela zdorov o'g'lim jichcha. O'zi jigari kasal, zo'rg'a edi endi. Kim edi u bola? Sardor degan ekan. Endi yona degan Gulxumor ayol nima uyje masalasida nima turadigan ayol Gulxumor degan. Urushgan bola kim o'zi? O'sha hokimiyatga yangi o'sha shopir ekan deyishdi Gulxumor deyishdiga yangi bir hafta bo'libdi ishga kirganiga bolani. Kimdi shopiri? O'sha Gulxumor o'sha xotin qizlar nimasini? Hokim o'rinbosarimi u? Yo'q, uy-joy bo'yicha mutaxassis ekan, uy-joy bo'yicha mutaxassis ekan u ayol. O'rganganiga. Haydovchisi bor ekan. O'shanaqa bo'lishi mumkin. Ayol haydovchisi deb eshitdim men. Shuna deb keyin uni oldiga ham bordim, kechirim so'rab. U ayolni oldiga ham bordim. Endi o'g'limdan o'tmaylik, kechiringlar. Endi o'g'lim shuna qilib. O'g'lim endi to'g'risi kecha kuni nima prokuraturaga chiqib, shunaqa telefonlarimizni ham olib qo'ygan, zapislar bor ichida. Ichki ishlar xodimi urgan, mana shu qo'lini qayirib bir tizzalab urgan. Asfalga betimdan chiqishidan ketgan. Meni taniyasan, pastda chimyonda nachalik chimyon porimda nachaligi bor ekan, Nodir degan. Meni taniyapsan, tizzalab mushlab uryapti, hali o'g'lim o'shanda hushidan ketib. O'shanda qochmadi, bilmayman, akalari uyga olib kelib yotqizishdi, o'sha behush holatda. Og'zidan qon qaytqan, burundan ham og'zidan qon qaytqilyapti, shunday suv bas qon. Mununcha jigarga o'xshab o'yib tushyapti og'zidan qon. Hozir hech qanaqa o'g'lim hokimiyatda shopiridan tashqari ichki ishlar xodimi ham urdi. Ichki ishlar xodimlari ham urishgan. O'g'lingiz. O'g'limi. As ko'chada mana ichki ishlar xodimi ham urgan o'g'limni. Hozir agar kalta yegan bo'lsa o'g'lingiz, nimaga o'g'lingizni hozir qamab qo'ydi? Endi bu o'g'lim endi buni davlat odami, ichki ishlar odamiga qo'l ko'tardi deb. Mana o'g'lim ham endi qo'l ko'tarmagan, urmagani endi o'sha olib ketaman deganda to'palang qilgan ko'chada. Qarshilik ko'rsatdi. Qarshilik ko'rsatgan, olib ketmaysan deb urushgan. Urushganda hushidan ketganda uyga olib kirib yotqizganmiz. Iskori chaqirdi, iskori ham qaramadi. Qaramadi, ulardan qo'rqib kirgizmadik. Nimalar kirgizmadi qaratganing. O'g'lingizga qaramadimi? Qaramadi. Qarashma tez yordam. Mana o'sha kuni endi katta o'g'lim mashinasini olib kirdi. Mashinaga chiqardi, to'shakka solib, uylik qilib olib chiqib, mashinaga chalay hushidan behush holatda mashinaqasiga abiz yo'llardan olib Xong'isti skoriyga olib kirib, o'zimizga qaramadida. Xong'isti skorigidan ya'ni ekstinniga bas vadalga olib borishdi. Ushbu narini ya'ni olib ketishdi. Ushbu o'ziga kelgan ekan yo'lda. Mana shuna ahvol. O'g'lingiz nima ish qilardi o'zi? O'g'lim yog'da badani svarshiga g'ish urman shunaqa uylarda
elde çasını işkilişar edin. Kuruluşta üstte. Kuruluşta üstte. Svarca kalışımı, kanakaşı bu sakalı, kışırışımı. Şunaka, uzun üyünü yemek yükeler bitti bulaşık divarını, uzları kalıştı. Ya üyge manşı ben o yenge kuruluyatırken üyge oradan sorup çıkan edin de bitti de. Ben onu uzumu üyümge. Bunlar uzların üyge uzları çıkışge. Bunlar uzlarım. Onu uzumu üyümü tevazı yanıp gitge. Bana iki kona üyüdem uşağı yağdan bağda ihsan kılı yığışıp kılışı birişti. Yani bunu üyüm bir konası kop gitti. Yani ünlü tevazı hem içinde löy basılgen yok. Bunu onu yani bir ürlü yapıvalı eliydip. Yani yordam sorup çıkıyordum hakimiyetge. Kızım o kıştan üçü turiyeden şahsi çık. Boramız çıkanaka netice bulmadı. Yani ahırı üç nime kabulüden ki yani kelişti organ ki hakikaten bari köreliçi nime mi? Kelip görüşüp. Kim kepti urganışke? Uşa Gülhum var yani yanında bitti ayol onu tanımadım. Yani uşa Sardor degen bola yanında yana bitti bola var ekan sherigi. Uşa bildim Sardor. Taşlaydı ular. Uşa hakimiyet taşlaydı Sardor bilan şu Gülhum var uşa. Deputat ham deyapsiz. Deputat özümüzden keldi. Deputat bilan kelyaptiki ozada pa dedi. Ben hakimiyetke yordam sorup çıkıştım. Nega bizike borsiz bulmuyordum. Biz sesiyetke dedi. Sesiyetke neçim hatta bordum yordam sorup. Doğrusu tarlanımız onu kepti dedim. Sesiyetke bari soradım da indi. İşte bir kop tarlandı nega yordam kılıyorlar. İndi uzumuzga kep kolamızı haşarçılardı. Konu nega yem yemişti yem işleme yok desem. Oksakol da olduğa bordu. Oksakol da olduğa girsem sesiyet de olduğa bordu. Şuna akıllı urtada yok kılışıp koydu. Onu diyen. Yine şuna bulduk yok desem. 5 milyon pul verdik, televizör verdik. Qani o'sha televizorlar sotib yubordilaringmi deyapti. Berganmi? Umuman bermagan narsa, yo'q narsa. Umuman berib hech qanaqa yordam qilgan yo'q sesiyetim. Umuman hech qanaqa yordam qilgan yo'q. Berishgan yo'q, yo'q narsa-da bu. Shuni orqasidan chiqdi-da janjal. Bo'lmasa o'g'lim ham o'sha uyda endi buni qatti-qatti bitta baqirishib gapi, hali Gulxumor qatti-qatti gapirar ekan. Nari yonda shopir etdiki. Hala dedim, nakıl tamirler yaka baka çıkıştım, sütügezi satırdı, domalı yaşasız bilmiyordum. Ben de dedim, karıgen çok izledim, nakıl kinelmezdim. Şuna dedi, yine ben dedim, şimdi otobuğumdan koygenci meyle, şimdi bir balakıl tükkele alırım, çırağlarını yok, oturamam, otik etken misin, yine otamdım, yine aşına kadırdım, yine Ali, şuna dedim, yine yapsa oluş, uruşup geçiş, oğlum aşağı kıvaldı, üçte yatırdı, indi bana. Bir ayıp, şimdi çepçe ayıp yan bağırdı, meyle gibi, şimdi adam öldürmeyen bu, o bağırıp tıkıp koygenim bana. İndi tergovchi nimalar aytyapti? İndi sotdanki hal bo'ladi. İndi sotdanki bular davoim yo'q desa, o'g'lingni chiqarar bo'lmasa ketadi o'g'ling deyap. Zo'rga yalinyor va telefonlarim butun zapis telefon deya telefonlarga to'lab qo'yishdi, yettasiga beramiz deyishdi. İndi shu bittasini beringlar, sotib yebishdimizga, shu yo'lkiramizga ishlatarmiz. İndi o'g'lim oldiga borib kelib turgan desam, tergovdan keyin olasan dedi. Berishgan yo'q. O'shanga borsam men shuna yaqa baqa uchrashib yurma. Agar yaqa baqa uchrasang, endi shu tergovchi aytdi. O'g'lingga qiyin qilasan. Kecha kuni endi aytdim nimaga ham. Shahar prokuraturasiga ham chiqdim, shu telefonimni shuna qilib bermayapti desam. Mashina dedi, ularga ham aytdim, yetga ham ariza qilib kel, ariza ham qilib berdim ularga. Mashina qilib berishmayapti. O'g'ling shuna qiyin bo'ladi, o'g'lingga yetga qabatga uchrasang deyapti dedim. Bir gün oldan bir gün oldu işte oturdum el tobası günde yaptı. Ağırı bitti 15 günde bitti. Çıraşıge kokaz alıp gideceğim. İlgari günü bağırıp oğlumla görüştüm. Şimdi meyle yine aşağı. Adı vakit akasını bağırken eken kürgen o geldi. Şuna kadar. Şimdi hapsiler şimdi 5 bağlayayım. Tobası günde 5 mahal namazı okuyup yaptı. Şu cahaya namazı yapıp gibiydiler. Meyle peşinemde bağırarak. Görüştüler mi? Görüştüm ilgari günü ben uzun zorga görüp. Yaxshi mı ki? Yaxshi. Nimalari, jarohatlari boshqasi yo'q. Ona jarohati shu burun singan, mana shu bir tomon mana shunday ko'kargan, shu bir burun shu nima bo'lyapti? Burun singan. O'sha kuni urushda bo'lgan jarohat. Men burun urushga bo'lgan jarohatda bo'y regen qog'ozlari singan qovurg'a burun. Toshkent Respublikasi Toshkentga ham chiqdim, o'sha yerda olib qolishgan nima qog'ozlar hammasini. O'sha yerda ham chiqishga majbur bo'ldim oxir. Men o'sha ko'chaga chiqqanimda, o'sha kuni janjalda chiqqanimda ko'chaga o'sha xo'jayinim yerda xo'jayinim kimdir urayotgan ekan. Nima bo'ldi? Nima anaqa bo'lyapti? Biz o'sha ajratgan nima bo'lyapti desam, kuchim yetmadi. Haligaki o'sha zdorovi nima ekan. O'sha men yugurib chiqqanimcha xolos urush bo'lib ketdi. Chiqqanimda o'sha shopir tayiga bosib olib urayotgan ekan. Keyin ajrataman desam, kuchim yetmadi. O'sha uchta ayolimiz kuchimiz yetmayapti. O opalar naborot sani ering o'sha nima de hokimiyatli opa ham sani ering sandan eringdan boshlandi birinchi sani ering nima qildi deb o'zidan o'zi uyam mani jo'rab ketdi keyin
Xullas ular xo'jayinim o'sha bir og'zi burnidan qon kelyapti, og'zida oq ko'pik kelib xushsiz yerda yotibdi. O'ziga keltirib suv sepib ana qilyapmiz. Keyin ular 102 ga telefon qilishgan ekan, militsiyalar keldi. Militsiyalar kelgandan keyin "Hey, yo'q, be, yo'q, senga nima bo'lyapti? Nima ahvoling? Bitta qanaqa to'paning bo'ldi?" surishtirmasdan o'z-o'zidan kelib, xo'jayinim qo'liga o'sha kishini naqa taqib, o'sha pet janjalda yana teyga bosib bo'g'ib turibdi. "Meni esladingmi? Meni tanidingmi? Men Nodirman, uchastkavoylar boshlig'iman. Esingni kiritib qo'yaymi? Qutulgan itmisan san? Hokimning odamini sani u betingni tutib ber, bu betingni tutib ber, yordam bermasam yaxshi gapir." deb kuyamni tashlash xushidan ketkizishib, og'iz bundan qonun keltirishib bosishib turdi. Keyin olib kirib ketsa, qutulgan itlar qo'limni tishlab olding, hozir men tibbiyot tez yordamga boraman. Ashu hozirda mani bolasi qutulib qolibdi, tishlab olding, emlama olvalaylik deb kiraman. Durus ustimizdan kulishdi. Mazaxmaganga o'xshatdi. Masxara qilishdi. Agar bir yet kasallar uchraydigan bo'lsa, biz ustimizdan, biz urganligimiz ustidan, sallarga nisbatan o'zingga nisbatan qilaman chorani. Bolang hech kim dunyodan ham chiqarmayman ukini qamoqdan dedi. O'g'lim ham bordi, 15 ga kirgan. O'g'lim ham tog'am olib ketmanglar, men urdilar uni qilib, o'lib qoladi tog'am desa, sanaqa qo'shdi, itarib yubordi Nodir aka. Devorga yopishib qoldi. Onasi qo'mal, busib qo'mal, ko'zi luqullatmay qaradi dedi. O'shanda ham proklol bor edi, aytdim. Aka dedim, yosh bolaga shunaqa tashayapti dedim, xodimlaringizni forman kiyib turibdi dedim. Mani ikki qo'lim ham boshqasi qo'lim so'kinyapti dedim. Sam ukam baribir olib ketaman, qayerga borsang ham sviyazga chiqish bordi. Doktorga ham qabul qilmaysan, shunda qo'lini qirab kirib tiqib qo'y, qutulga yetdi dedi, o'zi esini tanitib qo'yamiz dedi. Bu ukam ayamga qachon 5 million pul berding, televizor berding dedi. Men o'zim qazga botib uy solgan bo'lsam, onamga qanday yordam beraman dedi. Bu shu bir xona uyga yordam so'rab chiqqani mayami deganiga bo'g'ib turdi Sardor aka degan. Ajratib bo'lmadi, ukam yo'llar holatga kelib qoluvdi. Keyin man nima qilishga majbur bo'ldim, qo'yib yubormay ham turuvdim. Mashinani enagini sindirib keltirib olib qo'ydim, ukamni qo'yib yubormikin deb. Deputat opa, saxiy zalilas odam bo'lmaysan deb ukamga yana tashlashyapti. Kim o'zi? Zeynab opa, deputat. Hech qanaqa yordam qilgan, o'sha kuni ko'rdik, hayotda ko'rmaganmiz deputat bo'lgandan beri uni. Yordam berganini ham bilmadik. O'sha paytda skoriyga man telefon qilishga skoriylar ham keldi. Skoriy chaqirdi, skoriy kirib yordam bermayapti. Qayt qilyapti, og'zidan laqta-laqta bir narsa, o'zi jigari kasal xo'jayinim. Laqta-laqta narsa tushyapti. Oxiri skoriyda ham sestrani uyga qulflab oldim, o'ziga keltirib bering opa. O'ziga keltirib bering, tog'ara qo'yib qo'yganmiz, o'sha tog'aranda nimalari ham bor. Tog'ara qo'yib qo'ydik, o'sha tog'araga qusyapti. Keyin bir mahal aytdim, opa mashinangizni ko'tinimdek qilib keling, bolnitsaga olib boraylik, tezroq olib boraylik, o'lib qoladi bu bola desam. Ha bo'pti deyishdi, keyin hozir kelaman deb shu bilan chiqib ketib, yo'q skoriy, ko'chaga chiqaman, yo'q qani skoriy desam, nima qilasan san skoriyda deyishadi. Hali o'sha grajdanskiy bor ekan, o'shanisi ham mani o'sha kuni ham haqoratlab, san o'zing eringni bir esini kirgizishib qo'yish kerak edi, sanlar hali shoshmay turish kun deb o'sha grajdan oddiy formadagi o'sha bitta edi o'sha aka, o'sha aka o'sha tilla aka degan. Ha, o'shanisi shunaqa deb gapirdi. Kalis o'g'nasam, qo'lingni o'g'nasam, o'g'nab keyin kirib ketasan, kimiz o'g'lan deyapsiz. Hech narsa bo'lgani yo'q. Nima bo'lgan yo'q. Kim aytdim bo'ynimga olaman, qanaqa ziyoning bo'lsa deb aytsam, meni ham quloq solmadi. Keyin oxiri mashinani elini sindirishga majbur bo'ldim, ukam o'lar holatda yotuvdi. Qo'yib yubormay keyin shuni deb. Keyin mayitda o'sha xotin haqoratlar hezalaydi, hezalaydi, ko't mani sobering uylanda o'tiribsan dedi, qayerda yordam berdingiz, 10 marta chiqdim dedi, mana bitta bo'ldi. Keyin mashatdan bo'g'di, mashinada ikkala qo'lida bo'g'di, oyga yerga yotqizgan, mash kekirtaga ikkala qo'lini tiqib olgan, obumayapti. Mashinasini enini sindirishga majbur bo'ldi. Mana. Mashatda ham qoni bor edi, hozir shipirilib ketdi. Mana shatlardan qon edi. Shunday qon edi. Mana mashatlardan sudiraman. Mana asfaltdagi ham turibdi ona qoni. Qani qon? Mana. Mana qoni. Mana manaqa joy, mana ikki uy, manaqasiga yotqizib olgan mana qon. Bu kimning qoni hozir? Ukamning qoni. Mana shu sudirab mashaqqacha olib ketishdi. Keyin battan qaytishib, yaqa qara sudirab ketishdi melisalar. Keyin Bag'da ham urush bo'ldi bu ki? Yo, Bag'da sudirib kirishim yelisalar manaqa qo'yib yubordi deyishib, mana qoni, mana u ham qoni cho'yga kelgan. Mana uyni ichiga kirdi, jomga qayt qildida kelishdi,
Şuradan ketkizişip olup girdi, arkadan meylese, biz karşıçılığı kıldı, ölüp koymasın, olup gitmeyi meyla kaman yanı dedi. Ayke kirdi bana palosları, kon bana kirori, küras. Bana, bana. Bana, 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 ruhi tamamen kesel bulsa zorga yürüp de ülkeme. Prezidentimizge yordam birişini sorayan bulardım. Şu hak hukukumuz otkizişti yordam birişini sorayan bulardım. Şu mesele boyunca mutasaddi taşkilatlardan, mutasaddi organlardan iltimos kılamız ki bu vaziyatga uzun hukuki baholarını berip koyuşlarını sorap kalamız. Vadi 24 tahririyatını muhbirleri çukurroq o'rganib natijasini albatta sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Shu masala bo'yicha hurmatli do'stlar, sizlardan bitta iltimos, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariya qismiga yozib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi kommentariyani o'sha mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar albatta o'qishadi. Sog' bo'ling.